Assalomu alaykum. Sizlar bilan yana Salohiddin Yoqubov va BUXORO dasturlash maktabi. O'tgan darsimizda biz ma'lumotlar omboriga, ya'ni database-ga insert qilishni ko'rib o'tdik, kiritishni. Ushbu darsimizda esa biz Helper bilan tanishib o'tamiz. Demak, Laravel frameworkida biz agar ko'radigan bo'lsak, demak, quyidagicha. Yo'q, bu forma emas. Cars blade. Mana. Demak, quyidagicha forma yaratdik. Formaga demak action berdik va albatta CRF faylni ham berdik. Ammo bizda yana bitta variant ham borki, yana ham ishimizni osonlashtiradigan bu ham bo'lsa helper, ya'ni HTML helper. Laravelda Laravelni to'g'risi stroyni HTML helper bilan qiziqib ko'rmaganman, chunki tashqi biblioteka mavjud, juda ham ajoyib qilib ishlab chiqarilgan Laravel Collective degan, asosan o'shandan foydalanaman. Demak, ko'rib chiqamiz. Demak, laravelcollective.com yoki bo'lmasam shunchaki Laravel HTML helper desangiz, helper desangiz birinchi o'ringa, mana birinchi sahifaga 3-o'ringa chiqargan. Tak. Quyidagicha mana shu laravelcollective.com. Demak, ushbu helper juda ham foydalanishga qulay. Ko'rib turganingizdek, doimiy rivojlanib bormoqda, barcha versiyalarga moslanib, va bizga endi ushbu helperni o'rnatish kerak bo'ladi. Bu juda ham oson. Kelingki, biz 6 versiyasi yaqinga chiqibdi. Biz oldingiroq versiyasidan boshlaymiz. Umuman olganda farqi yo'q. Menimcha, qaysi versiya bo'ladigan bo'lsa ham, ushbu xizmatchi so'zni olib turib, menda allaqachon o'rnatilgan, shu o'rnatib ishni yana bir ko'rsatib o'taman bilmaganlar uchun. Va doimiy shunday holatda tashqaridan istalgan biblioteka, istalgan helperni o'rnatishi mumkin. Xo'p, demak, ushbu darsni faqatgina ushbu HTML helper emas, balki umuman olganda tashqaridan biblioteka o'rnatish deb nomlasak ham bo'ladi. PHP our SD domains va blog 1 PHP. Ana endi ushbu ni olib o'rnatamiz va bitta enter tugmasini bosamiz va enter tugmasini bosganingizdan so'ng sizga bir necha daqiqalardan so'ng bu demak o'rnatiladi. Bir necha daqiqadan so'ng o'rnatiladi. Va mana bu 5 ga bosadigan bo'lsangiz, ushbu qismda aytib qo'yibdi. Demak, keyingi etapda biz providerlarni o'rnatamiz. Ya'ni albatta Laravel providerlar asosiy qurilgan, buni yaxshi bilamiz. config app.php ga demak ochamiz. config app.php va providers shu so'zni yozib turib Ctrl F orqali PHP store bo'lsa qidirsangiz, mana providerlar chiqadi. Va mana Collective HTML Service Provider. Mana. Demak, vergul va
pastdan quyidagicha. Sizda quyidagicha turgan bo'ladi va shunchaki olib turib o'rnatasiz. Va shundan so'ng yana alias turgan bo'ladi quyidagicha. Va eng pastiga ushbu ikkita so'zni, ushbu ikkita qatorni o'rnatasiz. Quyidagicha turgan bo'ladi. Sizga oxirgisi view bo'ladi va olib turib, kopiya qilib turib, nusxalab turib tashlaysiz. Va shundan so'ng sizga mutlaqo ishga tushadi. Keling ushbu formani ostidan yana bitta forma ochamiz. Avval bitta hr ochib olamiz. hr albatta php r desin 0 cars va mana chiziq yoki bo'lmasam ushbu formani shunchaki kommentariyaga olib turib o'rniga yangi forma yaratamiz. Bu qanday yaratiladi? Demak, Laravel Collective'ni dokumentatsiyasini ko'radigan bo'lsak, demak quyidagicha forma ochilar ekan va yopilar ekan. Biz olib tashlaymiz. Va avval buni tashlamasdan turib ishodnisini ko'ramiz, kodini. Mana ko'rib turganingizdek hech nima yo'q. Va endi tashlaymiz. Mana ko'rib turganingizdek form action post va ushbu qismda action beryapti. For barga mana bu yerdagi. Agar biz bu yerda oldingi actionga o'xshab kelinki car insert deb yozadigan bo'lsak, shunchaki va car insertga bizga ma'lumotlarni tashlaydi. Mana. Va albatta accept charset UTF-8 va standart avtomatik holatda scripted CRF tokenni ham o'zi o'rnatadi. Ko'rib turganingizdek va formani yopmoqda. Demak, davom etamiz. Kelingki bular CRF bo'yicha keyinchalik o'zingiz ko'rib chiqasiz. Va ushbu qismda quyidagi qism menga qiziqroq hozir. Mana. Demak, php echo username. Mana. Ko'rib turganingizdek. Mana, username. Ikkinchi parametr sifatida ID berishingiz mumkin. Misol uchun ID first ID misol uchun tak bizga mana shunday holatda ishlash kerak edi. Yana bitta ko'ramiz. Mana shunday holatda ishlash kerak-ku, nimaga ishlamayapti? Tushunmadim to'g'risi. Shu yerga. HTML special chars tak ID tak kelinki mana buni olib tashlab ko'ramiz.
va buni hozircha o'chirib turamiz. Yo, bu yopishib qolgan ekanman. Yo'q. Значит, bu bunday qabul qilmas ekan. Hozir topamiz. Bizga demak ikkinchi parametr bor ekan. Value menimcha shuni 0 berib turib, uchinchi parametr sifatida agarda mana ko'rib turganingizdek biz demak bitta narsani yodimdan chiqaribman, aniqroq e'tibor bermagan ekanman shu paytgacha. Value bu ikkinchi parametr sifatida ishlar ekan. Ikkinchi parametr sifatida. Agarda biz bu yerda misol uchun hello deb yozsak, mana hello deb chiqadi. Va endi buning ichiga xohlaganimizcha demak massiv yordamida berib ketaveramiz. Misol uchun id first id например, misol uchun mana ketaveradi. Yoki bo'lmasam placeholder ismingizni kiriting. Mana. Demak, unutmang, mana shu yerda ozgina nozikroq ekan, ikkinchi parametr ham mavjud ekan. Shunday qilib, siz xohlaganingizdek barchasini ishlatishingiz mumkin. Bu yerda demak form grouplargacha, komponentlargacha, hattoki silkalargacha ham mavjud. Mana ko'rib turganingizdek. Xo'sh, demak siz bularni barchasini o'zingiz ishlatib ko'rasiz. Men esa ushbu qism darsni yakunlayman. Endi helper bu juda ham ishni yana ham yengillashtiruvchi narsa. Bu yerda drop down listlargacha, selectlargacha bor. Bularni aytib o'tmaman. Bir ishlatib ko'ring. Agarda qanaqadir savollar tug'iladigan bo'lsa yoki muammolarga duch keladigan bo'lsangiz, Telegramga web designer w bilan qidirib toping meni, yoki shunchaki ushbu video tagiga izoh sifatida qoldiring. Ushbu dokumentatsiyaga manzilni esa video tagidan topishingiz mumkin. Shu bilan ushbu darsimizni o'z nihoyasiga yetkazamiz. Agarda video haqida fikrlaringiz bo'ladigan bo'lsa, qayerdir tushunmasangiz yoki qandaydir bir yangi ma'lumotlar sizga kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta kommentariyaga yozib qoldiring. Video yoqadigan bo'lsa like bosing, kanalga podpiska qilishni unutmang. Keyingi darslarda ko'rishguncha.